Her asar tarihi. Necha sevimli bo'lib, ijodkorning san'atdagi umrini davom ettirib kelayotgan taronalardan yana biri O'zbekiston xalq artisti Kamoliddin Rahimovning Nargiz qo'shig'idir. Ey yuzim ko'zgusiga vo'layi hayron Nargiz. Ko'zing holida turur surat bejon Nargiz. Go'yo topdi chaman sar xiroming xabari. Hoşetar her keçe gülşende çarağın Nergis. Ah Nergis. Xabar olmaysan hergis. Xabar olmaysan hergis. Her sefer yengrab acib ko'tarinkilik ulashguvchi nafis ohang ila yo'g'rilgan bu qo'shiq Hofizdan muxlislarga 1977-yilning ilk kunida yangi yil sovg'asi sifatida taqdim etilgan. San'atkor Nargiz taronasi bilan bog'liq xotiralarini shunday eslagan edilar. Komil Devoniy degan xorazmlik bir shoirning kitobini sotib olgandim kitob do'konidan. Shu kitobni varaqlasam ichida shu ey yuzing ko'zgusiga vola hayron Nargiz deya g'azal bitilgan ekan. Shu g'azal menga yoqdi. Unga ashula yaratish ustida anchagina bosh qotirdim. Taxminan 6 oylarcha qo'shiqni yaratish ustida mashg'ulotlar o'tkazdim. Bizning Namangan viloyati Chust tumanida G'ova degan tog'li qishlog'imiz bor. Darvoqa, keling endi Hofizning o'zlari so'zlab bergan, nodir tasmalarga muhrlangan xotiralarni tinglasak. Bir rahmatli bir og'aynim bo'lardi Erkinjon degan. Shunga bir ashulalar yaratsam, Erkinjon anada ashula yaratdim. Ishni ko'rguncha derdimdi. Ha qani aytingchi derdi. Kalamiz bo'lardik xolos. Shunda ey yuzing ko'zgusiga vo'lay hayron Nargiz. Oh Nargiz, xabar olmaysan hargiz. Ha endi ashula ko'y yaxshi bo'pti-yu shu senin attasha sayr nima qiladi dedi. Aytdim, "Yo'q, men shu ashulaga shu sal bezay bo'ladi, o'rtoq." dedim. Keyin sahnada birinchi shu Qo'qonda 77-yilda gastrolga bordik. Shu yerda birinchi bor shu Muqimiy istirohat bog'ini sahnasida aytdik. Shu tomoshabinlarga bir manzur bo'ldi. Ey yuzim ko'zgusiga vola hayron Nargiz. Ko'zing holida turur surat bejon Nargiz. Go'yo topdi chaman sar xiroming xabari. Fosh etar har kecha gulshanda charog'i Nargiz, oh Nargiz, xabar olmaysan hargiz. Hargiz.
Gerçi kızar gebardır sebebi zinet zeyim. Sen kebi bulmadı bir şan işe düzdan nergiz. Her keçe gülşenir bu ilek fanusi hayal. Ahey! Hoş eter her keçe gülşende çırağı nergiz. Ah nergiz, haber olmaysan hergiz. Taşla şahla kuzuza zülfünü sundun yanlif. Kurban bulsun en zar perişan nergiz. Lal can bakşın gidir ruh ramam kamil gay. Ahey! Nige ki katil ile geri çalır can nergiz. Ah nergiz, haber olmaysan hergiz, haber olmaysan hergiz.